hidoyatga kirgan odamlar rohat qilib yashaydi uchala hovlida agar inson hidoyatga kirmasa keyin alloh taolo ikkinchi sunnatini boshlar ekan bu tarbiya qamchisi tarbiya qamchisi hozirgi bizni ummatni ustiga tushgan qamchi duodeng duo qiling nimaga Ta alloh taolo duomizni ijobat qilmaydigan nahot shunchalik darajada bir ummatni ustiga musibatlar kelar ekanmi deb o'ylab qolasiz olloh subhanava taoloni tarbiya qamchisi bizni ustimizga tushdi hozir buni sababi biz undan oldingi bayonni biz qabul qilmaganligimiz uchun bu tarbiyani ham kimdir foydalanadi kimdir kimgadir bu ham foyda bermaydi mana shu tarbiya qamchisi kelgan paytda insonga bu qamchi yo kasallik suratida keladi kasal bo'lishi mumkin inson ko'zi ochilishligi uchun musibat bo'lib moli dunyosidan ajralishligi mumkin musibat bo'lib vatanidan ajralishligi mumkin sog'ligidan farzandlardan va hokazo mana shu musibatlar keladi bizni oldingi ishlarimizga jazo bo'lib keladiki yana tarbiyalansin deb hulako kirib kelgan mana basraga kelgan paytda islom olimlaridan bittasini chaqirib turib sizlar allohni do'stiman deysizlar hammalaring deganda ha degan olloh do'stlarini shunday qilib qo'r qilib qo'yadimi biz ollohni dushmanimizmi degan ha degan unda qanday tushunsa bo'ladi ollohni dushmanlari ollohni do'stlarini ezyapti degan shunda haligi kishi aytgan ekanki qo'y agarda bir kishini bir qo'ylari bo'lsa qo'ylari bo'layotgan bo'lsa agar shu qo'ylardan bittasi chekkaga qochib chiqib ketsa cho'pon nima qiladi degan cho'pon kuchugini yuboradi kuchuk uni quvadi qachongacha quvadi deganda qaytib kelguncha quvadi degan biz xuddi shunday ollohni hududlaridan chiqib ketuvdik alloh taolo o'zini kuchuklarini yubordi u kuchuklar bizni quvalaydi to biz o'sha joyga o'zimizni asli o'rnimizga qaytib kelganimizcha degan bu olloh taoloni biz mana bu sunnatni tushungan kishini gapi bu hamci, bu hamchi tarbiya hamchisi bo'ladi